300 000 so'mdan ishlangan hamma narsasida hech bo'lmasa, alhamdulillah, bir nima desam bo'ladi. Ko'ringlar o'zlaringizini, lekin LED lampochkalar qo'yilgan, bu yondan hamma yerda gechda yoqib qo'yadilar, zo'r ko'rinadi. Hamma narsasi o'zlarimizdan bo'ladi. Reykalari, саморез, мехи, usta, plitcha, hamma narsasi o'zlarimizdan bitadi. Oq sement deyishimiz Eronning 600 markali oq sementi onda turibdi, ko'rsangiz. Unday-ku bu. Sementni rangi shunday. Gap yo'q ey. Sarıga qara, masalan, hozir bu sari Eron kerosinda rangida bo'ladi. Стекловата qo'y desa, стекловата qo'yib berib ishlaymiz. Penoplast qo'y desalar, penoplast, bazant, farqi yo'q. Shu reykani orqasidan joylashadi hamma narsasi. Termiz bo'ladi uyingiz. Urilgan ekan qina folgadan. Folgadan tupetil urilgan, shundan bo'ladi Gap ko'rinishi. yo'q ey. 40 yil mustahkamlashib boradi. 40 yil mo'rtlashib boradi. 80 yil 80 berilgan, yil betona, berilgan. Sement oddiygina Betona. 80 yil berilgan. Ballar katayadi, pul ko'payadi odamda. Tamam. Ey, kopar buni deydi. Давай, Boshqasini akka tozasidan Hozir deydi. Shiferni almashtirib o'tdilar, rang yoqmadi. Shu gap shu. Ama asosiy germetik bilan ishlashimiz kerak. Mana germetiklar, masalan, bitgandan keyin, shuni chiqib keyin ko'z olib tashlab qo'yaverasiz, yo'qolib ketadi, bilinmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hammangiz sog' salomatmisiz? Bugun 13 iyul 2026 yil biza Yangiariq elindamiz. Nasib bo'lsa, Ennazar ustani yoniga geldik. Bugungi ko'rsatacak narsalarimiz fasadni plitkalar bo'lar ekan. Bular nechuk ishlanadi, necha so'mma ishlab turibdilar, nelargacha доставка qilib beradilar. Xullas, hozir hammasini video davomida sizlarga ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Telefon nomerlarini biza ekranda qo'yamiz. Ekraningizdagi telefon nomerlari bemalol murojaat qilib, biza tarafdan uzatilmagan ma'lumotlar bo'lsa, ustani o'zi bilan gaplashib, xudo xohlasa, o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni olaverasizlar. Bo'lmasa, biza videolarni boshlaymiz. Hamma vaqtida videolarimizga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, xudo xohlasa. Undan tashqari, shu uyimni oldini remont etaman deb yurgan yaqinlaringizga, tanish bilishlaringizga shu videoni yuborib qo'yaverasizlar. Ko'rib boraverasizlar unda. Issida ko'p yurmang ey bolalarim, issida ko'p yurmanglar, yaxshimi? Bo'lmasa, biza videolarni boshlaymiz, o'rtoqlar. Aytib o'tganimizdek, Yangiariq Tegan qishlog'i. Suygan mahallasi ekan bu yer. Bo'lmasa, ko'ramiz yana ustamizni ishlarini. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum yana bir marta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Shukur, yaxshi, rahmat. Hormanglar issiqlar bilan. Bor bolam, o'zingiz ham bormi? Ey, barobarsiz. Necha ishlar yetib turibmi? Avval, xudo xohlasa, ishlarimiz davom etib turibdi, issiq bo'lishidan qat'iy nazar. Ishlab turibsizlar. Ishlab turibmiz. Молодец, charchamanglar. Seximiz ichi salqin. Sexni ichi lekin haqiqat salqin ekan. Bo'lmasa, Nazar obunachilarimiz bilan bir salomlashib so'rashsangizdan, ish faoliyatingiz bilan tanishsangiz, bularni narx navosini chek, nelaricha yetirib berasiz, ishlanishini chek, sifatini chek, xudo xohlasa, bir yandan ma'lumot uzatasiz. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xudo xohlasa, yana fasadniy plitkani hamma narsaga savollar javoblarni beramiz hozir. Xo'p, o'zi Nazar necha xil bu narsalar? Xo'sh, mana 3, 4, 5 xil turi bor. Avon? Lekin rangini bir 70-80 xildan ziyod ranglarimiz bor. Ha, rangi ko'p. Rangi ko'p. Rang xohlagan rangini chiqarib berib bilamiz, xudo xohlasa. Hozir endi shu yerda necha xili bor bu? Dosh axir bular, to'g'rimi? Bular beton. Beton. Avang betondan tayyorlanadi asosiy tarkibi. Bu yerda hozir bir 5-6 xil ranglarimiz bor. Variantlar, ходовой ranglarimiz turibdi shu yerda. Ha, shu yerda. Avang. Xullas, sizlarni sexingiz sho'r, Avang, shu yerda ishlaysizlar. Shu yerda ishlaymiz. Endi bular menimcha zakazga qarab ishlanadi, to'g'rimi? Avang zakazga qarab Buni chiqarib ishlanadi. Uyib qo'yib bo'lmaydi. Yo'q, o'zi nima desam bo'ladi, chiqarib uyib qo'yg'udin ham yo'q. Kutib o'tiribdilar o'zi, 10 kun, 15 kun oralig'ida. Ha, Havo. to'g'ri. Bunday chiqarib natib qo'ygan vaqtimiz ham yo'q, to'g'risini aytaman. Unda klientlarga успеть qilib Klientlarimiz- bilmaydi havo, o'zingiz. Klientlar endi успеть yo'q unchalik. Mayli, endi mana buni chiqarib uyib qo'yib bo'lmaydi deganimni sababi, misol siz hozir ko'kdan chiqarsangiz, klient sari xohlasa, saridan chiqarib qo'ysangiz, мокрый xohlasa klientimiz. Shundanda. Havo, buni zakaz bilan, shu zakaz bilan rangini tanlaydilar. Bu yerda yo'q rang bo'lsa, masalan, o'zlari shu rang kerakmi deb ko'rsatsalar, shu rang chiqarib beradi. Qarang, endi bularni klient zakaz etadi-ku. Havo. Siz faqat chiqarib berasizmi yo ustalaringiz ham bormi sizni? Yo'q, bizada masalan, O'zi ustachilik narsa ya usta og'ayni danasi üzerinde usta bo'lsa, men materialni chiqarib yetirib beraman. Avan? Yo'q, manga usta kerak desa, usta variantimiz ham bor, ustalarimiz ham bor. Yo'q, men hech narsa aralashmayman, joyini bitirib ber desa, hech narsa aralashmaydilar. Общий ishlanishi gaplashiladi. Hamma narsasi o'zlarimizdan boradi. Reykalari, саморез, mixi, usta, plitcha, hamma narsasi o'zlarimizdan bitadi. Ha, yaxshi ekan Bunday unda. variantlarimiz ham bor. Kojora ina pulni al, общий ish o'rni Ava. bittisini so'llashman bilan deydi. Hech yerga aralashmayman dedilar. Hech narsa aralashmaydilar. Bir леса bilan ustani betini bersalar bo'ldi. Ha, леса bilan ustani beti. Ava. Xo'p. Bo'lmasa mana shu qiziqtirib turgan narsalar. Getdi. Bir yandan ketamiz xudo xohlasa. Bu yerdan chaqili bor, pullari nechga bo'lib turibdi? Sifat darajasi nechik? Sifat darajasi xudo xohlasa 600 markali sementda ishlaymiz bu narsamizni. Ha, 600 markali. Ava. Ha, sementlar ham Sementlarimizni bo'libdi-ku. Mundayna 550-600 marka, bu Qoratovni 550 markasi темный ranglar chiqadi. Ha. Oq sementda ishlaymiz. Eronni 600 markali oq sementi onda turibdi, ko'rsangiz. Ava. Ochiq ranglar ishlanadi. Oq rang, sori rang masalan. Ha, shunda bu Eronniki, bu Qoraqalpoqniki. Ava. O'zimiz rang. Bular hammasi baribir pigmentlari bor, qo'shilgan ranglari bor. Просто темный ranglari o'zimiz sementda ishlatiladi. Ochiq ranglari Eron sementida ishlatiladi. Gap yo'q. Endi bular menimcha so'qila bo'lsa kerak, ha? Avang so'qila, Bular so'qila, bular devola. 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 Bular yangi nelarni, kira. Bu plaster vazifasida ko'p ishlatadilar bu narsani. Joyini chetlarini qo'yiladi, mushlar, угол larini. Xohlasalar, yo'q, bu narsa kerakmi desa o'zidan chiqadi. Tushunarli. Просто образец go'sht ko'pmiz. Ko'p odam xohlaydi, ko'p odam xohlamaydi. Shunda ko'p kuttirmaymizdan pulini aytaveramiz bularni. A? Bo'ldi, bu 75 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p, qaysi biri? So'qillarimiz. So'qillar. Avang 75 ming so'mdan boshlanadi. Angetti 85 ming so'mdan, sarig'a qara. Hozir trendda 2025 yil trendda bo'lgan, 24-25 yilda trendda bo'lgan rangimiz shu rang shu. Yoldirab turibdi-ku bu. Bu lak sepilgan buni. Ha, lak sepilyapmi? Avang. 85 ming so'mdan. 85 ming so'mdan. Bunda мрамор va lazer varianti, мрамор variantida. Bularimiz 90 ming so'mdan. Kvadrati. Avang bir kvadrati. Endi bu yil 2026 yilda trendda bo'lganlar plitchamiz 3D. Yangi kirib kelgan, 2026da yangi kirib kelgan 3D. Usta bu dum boshqacha-ku bay. Shu Ina aytmoq- shunday bir odam o'zingni hayron qoldiradigan narsa ko'rsang bir настроение ham ko'tariladi-da. Отдельный turgandek-ku bu. Avang отдельный o'zi bo'rtib chiqqandek ko'rsanadidan ko'rinishidan. Gap yo'q, ay, gap yo'q. Bu yil trenddami bu shunda? Avang 2026 yilda 70-80% odam bundan talab tutdi. Ay, lekin zo'r vaj ekan. Zo'r vaj ekan lekin karvushni o'zini nima deydi? Yatirib qo'ygandi. Avang Gap yo'q. o'zi Ay. bo'rtib chiqib turgandek bo'ladi. Qani shunda nechik bo'ladi buni nasi? Ina o'rtoqlar Bularimiz ko'ring. 90 ming so'mdan. Ha, 90 dan. Sarig'a qara masalan, hozir bu sari Eron karushini rangida bo'ladi. Buni oqi, sarisi, boshqa hammasi 90 ming so'mdan ketadi. Ava. Buni bir мрамор variantimiz bor bundayna. Мрамор varianti. Avang. Bam shuningdek 3D. Shu 3D мрамор variantimiz bor. Bularimiz 95 ming so'm eng qimmati shu. 95 ming so'm. Avang. Shunda eng qimmati 95 ming so'm. Avang. O'zi bu shunda shuningdek rekiya uriladi, to'g'rimi? Avang shunday reka tuziladi, reka uriladi. Xo'p. Keyin buni ichidan bir vaj qo'yib ber desa, qo'yib beriladimi? Xohlasalar утеплитель tamizlasalar утеплитель. Aynan bu yerda deshanda hozir ko'rsataman shu narsani. Ava. Стекловата qo'y desa, стекловата qo'yib berib ishlaymiz. Penoplast qo'y desalar, penoplast, bazant farqi yo'q. Shu rekani orqasidan joylashadi hamma narsasi. Termiz bo'ladi uyingiz. Termiz bo'ladi. Endi aytajakim, shu arkasini утеплитель etib bersak, xo'p, Ava. bularni narxi bilan tanishdik. Boshlanadi 75 dan 95 gacha. Avang. Endi shuni ichini утеплитель etib ber desa, Утеплитель uch xili bor ekan. Avang. Masalan, endi qaranglar bu narsalarni. Ava. Shuni puli qo'shiladi, necha so'm olinsa, keyin i usta haqqiga 10 ming so'm pul qo'shiladi. Qo'yib bergani uchun. Shuni Qo'yib bergani uchun 10 ming so'm. Avang. Qarang, endi mana aytajak gapimda, siz baribir shu ishni ishlab yuribsiz. Avang. Shu утеплитель ham necha so'mdan necha so'm oraliqqa aylanadi? Shuni so'rayapman. Xo'sh, masalan, hozir aytaman sizga, стекловата qo'yadigan bo'lsalar, 5x стекловата miz 230 ming so'mmi? 18 kvadrati. 230 ming so'm bo'ladi. Ana keyin 18 kvadratini yana kvadrati 10 ming so'mdan qo'shilsa, 180 ming so'm pul minadi. Bir rulonni 18 kvadratini. Kvadrat 18 10 ming so'mdan ustalarimiz qo'yib bergan haqqi u. Отдельный shu ishlaganidan 10 ming so'm ziyod yuriydi qo'yib bergani. Tushunarli. Shunda bir kvadrati 20 ming so'mga ilmaydi ekan, to'g'rimi? 20 ming, 18 ming, 20 ming atrofida bo'lib borishi mumkin. Shunda 18 kvadrati 410 ming so'mdan aylansa, 20 ming so'mga baring, 20 ming so'mdan aylanib borar ekan kvadrati. Shunda bir 100 dan o'tib tushadi. Keyin buyani rekasi, xullas, tushunarli. Asa утеплитель larni ko'rib o'tamiz. Утеплитель larimizni ko'rsatamiz yana. Deshanda o'zimiz joy hozir ishlab turganimiz. Yine o'rtoqlar, 550 ultra Karakalpak sement. Unda Eronniki. Karakalpak 600 sement. Metr. Eronniki oppoq bo'lar ekan, Oq a? sement bo'ladi. Oq. Очки bormi hozir shuni? Bunda очки miz bor. Очки ni shunday akkalinkan, bu Eronni sementi ekan, o'rtoqlar. Gap yo'q. Qo'y. Oq oppoq. Bu Karakalpak sementini bilamiz. Karamtur bo'ladi. Karakalpak sementi. Yine bu Eron sementi. Bu yana Eron sementi. Ha, bu Eronmi bu? Ochilgan zamon. Unday-ku bu. Sementni rangi shunday. Gap yo'q, ey. Yine o'rtoqlar, Shuning Eron uchun bu Eron sement ishlatilgan plitchalarimiz sal qimmatroq, bu qimmatchalarda. Qimmatroq bo'ladi, a? Havo. Tushunarli. Yine bunda usta ishlab qo'yibdi. Xudo xohlasa, bular endi yetadi, to'g'rimi? Havo, hali tayyor bo'lmadi bu 100%. Ha, tayyor olmadimi bu? Yo'q, endi chiqib boshladi bu rangimizdan hozir. Ey, bu 3D'ni shunday живой gösterdi yine. Yana 3D. Schumacher 3D? Havo, 3D короче miz. Gap yo'q, ey. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunda, o'rtoqlar, hozir ko'chada so'rab olamiz. Biza usta haqqini so'ramabmiz nazardan. Keling qani. Bunda yana bir boshqacha texnika ham o'tib qo'yibdilar. Молодец, lekin gap yo'q. Bu yoqda nima ko'ramiz shunda? Bu yerda hozir установка bo'lib turgan jarayon bor. Hali to'liq bitmadi bu narsamiz. O'zimiz qarshi qo'limiz degan sayin ishlab botirmiz. Ishdan keyin. Ha, ishdan keyin. Tamam, endi o'zimiz joy ham показ oladi birinchidan. Plitchamiz masalan, mana shu narsa bitish holati. Hali bu tayyor bo'lmadi, lak sepilmagan bunga. Eng oxirida bitgandan keyin lak sepiladi. Утеплитель masalasiga keladigan bo'lsak, bunday ham ko'rsangiz, утеплитель urilgan. Dedi. Ha, Folgadan. Urilgan ekan yana folgadan. Folgadan утеплитель urilgan. Shundan bo'ladi ko'rinishi. Yo'q, ey. Ey, keyin yozda buzda, qishda issiqqina bo'ladi-da, to'g'rimi? Zo'r narsa, результат i zo'r bo'ladi. Результат i zo'r bo'ladi. Shunda buni bir to'pi necha so'm? 230 ming so'm dedingiz, a? Shu 230 ming so'mni olib uzumchani qistirib berdim. 230, 18 kvadrat. 18 kvadrat bo'ladi. Tushunarli. O'rtoqlar, 18 kvadrat 230 ming so'm. Agar bundan tashqari sizlar ichini утеплитель qildiraman desangizlar, плюс 10 ming so'm qo'shasizlar. Kvadratini. Kvadratini. Keyin bo'ladi u 180 ming so'm, 410 ming so'm pul oladi. Buni masalan uchlichi bor, uni yettilichi bor. Ava. Qimmatlab, arzonlab boraveradi. U qalinligini qarab. Biza o'rtachasini aytib O'rtacha 5 turibmiz. Santimetr deb ko'rsatilgan. Shundan ko'p qo'yibmiz uni. Tushunarli. Lekin bu zo'r chiqibdi. Endi Annazar usta haqqisi nechik bo'ladi bular? Shu Usta narsani haqqisi, agar ustani o'zimiz sunnatamiz desalar, masalan, ustani o'zi kerak desalar, bir kvadrati 50 ming so'mdan 60 ming so'mgacha. 50 ming so'm, 60 ming deganimiz, bir etaj, shunday bir etaj normal joylar 50 ming so'mda ishlaydi. Ikki etaj joy bo'ladigan bo'lsa, 60 ming so'mda ishlanadi. Ha, ikki etaj joylar. Tamam. Ha, shunda bir etaj joy утеплитель latib ishlataman desa, shunda 60 ming so'mga tushadi. Плюс 10 ming so'm bunga ham beradilar, to'g'rimi? Tushunarli. Lekin bu 3D varianti o'zlaringiz ham baho beringlar, o'rtoqlar. Manga yoqdi. Bu suvdan qo'rqmaydi. Полный qor, yomg'ir, suv, sho'r degan narsadan qo'rqmaydi. Joyingiz sho'r ochib, masalan, suv tutmayotgan narsam, shu narsamiz shu narsa uchun chiqqan. Qarang, endi manga shu bir yeri qiziq. Men ham kichkinagina bir uyim bor-da. Eldim kichkina, necha metr? Taxminan bir 40 kvadrat chiqar. Shunda bu грубый 150 ming so'mlardan aylanib boradi-da, to'g'rimi? Yo'q. O'tami 150 dan? 150 o'tadi. Общий siz hech narsasan aralashma, общий man ishlab ber desangiz, bir kvadratingiz 200 ming so'm, 220 ming so'm atrofida ishlanadi. Утеплитель i bormi ichini? Yo'q. Ha, утеплитель siz. Утеплитель siz, утеплитель bo'ladigan bo'lsa, yana qo'shiladi. Yana qo'shiladi. Tamam. Рейка si, саморез i hech o'zi aralashmaysiz. Hamma narsa o'zimizdan boradi. Ko'p yerda masalan nima bundan bo'ladi? Usta tushiradi. Mix polka komandasangiz ham 4 chala ketadi u yerga, 3 kilo olib qoladi. Havo. Yarim chala yetadi dedi, bir barch chaladi, mix beradi. Yana bir barch chaladi, yetmadi, yana ikki xil dedi. Shundan gap bo'lmaydi. Общий ishlataman desangiz. Hamma narsa o'zimizdan bir boradi. 220 ming so'm. 65 kvadratdan oshsa 200 ming so'm. Ha, 65 dan oshsa 200 dan. Avan. 65 dan oshmasa 220 ming so'mdan общий bitar ishlaymiz. O'sha narsangiz tayyor bo'ladi. Lokin ham sepib, bitta etib chiqarib beramiz. Cho'tka etib. Avan. Shunda утеплитель i bilan 250 larni teli ekan. Endi hamma narsasi bilan avan 250 ming so'm tushib 250 ming so'mga tushib Shuncha listlari ham ayni отхоз listlari bilan 250 ming so'm tushib boradi утеплитель i bilan birga. Kvadrati. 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 Lekin arziydi. Endi 15 yildan ortiq garantiyasi bor bunaqa. Ina shuni so'rayjak edim. Nedan bildingiz? Garantiyasi nechalli deb so'rayjak edim hozir. Biz vodiyda ishlab yurgan ishchallikdan bundan bir 4 yil burun почти 5 yilga qarab ketdik. Bu narsa ishlab chiqarib boshlanimiz. Men borgan vaqtimda 7 yil bo'lgan joyini ko'rsatdilar buni. 7 yil bo'ldi ish boshlanimizda birinchi ish joyini ishlab edik dedi. Tab bugun qistirgan, oqshom qistirgandan turibdi. 7 yil davomida. Unda rangini o'zgartirib Yo'q, 7 yil bu davomida. Quyoshdan qo'rqmaydi. 15 yil. 15 yil 20 o'zi betonni, o'zi asosiy tarkibi beton-ku. Havo. 40 yil mustahkamlashib boradi. 40 yil mo'rtlashib boradi. 80 yil 80 berilgan yil betona, berilgan. Sement Betona. oddiygina 80 yil berilgan. Bu narsa demasangiz, indamin 50 yil, 60 yil xizmatingizni aytadi. Молодец, ey. An nazar 15 yil ham oz Lekin muddat emas. Грубый bizamiz 15 yilda ko'pmiz u 2-3 yildan keyin nechik modalar chiqib ketadi hali. Baribir masalan qo'ng'ishingizga qarab ishlatasiz-ku. Havo. 15 yil garantiyasini berib ko'pmiz bu narsani. Shuni aytajakman-da, hozir yana shuni aytajak edim, siz avliyo o'xshaysizda. 15 yildan ne gap so'z, nechik Havo. moda chiqadi Nechik moda deyjak chiqadi. edim. Shu 15 yilgacha baribir aytganingizdek moda o'zgaradi, bolalar katayadi, pul ko'payadi odamda. Havo. Ey, kopar buni deydi. Давай, Boshqasini akka tozasidan Hozir deydi. Shiferni almashtiribdilar, rang yoqmadi. Shu gap shu. Ishlab qo'ygan yerlarimiz bor. Ko'rsatib o'tamiz desangiz, ana to'liq bitilgan. Endi bu yer hali to'liq bitilmagan, lak sepilmagan. Havo. Shuning uchun bu yer hali to'liq emas. Sizlar to'liq lak sepilgan bitta общий bittadan yerni ko'rsatamiz. Berk ko'chada hozir ko'rsataman. Qarshi Eng yaqin yerimiz. Qarshi endi siz buni el degan vaqtda ishlab Avang kelyapsiz. Endi el degan vaqtimda ishdan keyin Молодец. ishlab yotamiz. Bu narsamiz germetik, asosiy germetik bilan urilgan, шум bo'lmaydi. Ana. Cho'p odam zalbasi turibdi. Bu shakirdab atdi. Endi kichkina kichkina plitcha bir dona bir bo'lak masalan shu to'rttasi bir bo'lagimda turibdi plitchamiz. Ha, ine. Shu to'rttasi Bir bo'lak. bir bo'lak plitcha. Havo. Buni qistirganingizdan keyin nechasisangiz ham шум bo'ladi bu. Havo. Buni asosiy germetik bilan ishlashimiz kerak. Mana germetiklar masalan bitgandan keyin shuni chiqatgandan keyin ko'z olib tashlab qo'yaverasiz. Yo'qolib ketadi, bilinmaydi. Lekin asosiy шум bo'lmaydi. Шум bo'lmaydi. Umuman шум bo'lmaydi. Lekin o'rtoqlar shunday etib joyingizni o'tsangizlar baribir nima deydi hozir yana issi bo'lib yotibdi, uy qizib ketmaydi. Avang. Energiya tejovchi deb aytsak ham bo'ladi buni, to'g'rimi? Avang, Energiya tejaydi. Qishda issiqni, yozda salqinni yuvarmay turadi. Shunda ko'ramizmi baribir Avang klientlarni ko'ramiz, uyini? Obunachilarimiz ham bir ko'rsin, ko'rib boraverasizlar o'rtoqlar. Xullas, biza o'rtoqlar bitgan obyektimizdamiz. Xo'p, Annazar ishlagan joylarini ko'rsatib o'tadi, xudo xohlasa. Xo'sh, shuna masalandan 3D variantda мрамор ko'rinishidan chiqqan joyimiz bu. Pastlarimiz yana 75 ming so'mdan so'qimizdan chiqqan. Bu hali yuvmay qo'yibdi ekanlar buni. Yuvsak rangi yana ochilishadi, bunga chang o'rnagan. Ha, yuvilmagan, ha. Avang. Bu Bu to'g'ri. 75likdan. Avang. Ustimizdagi 95likdan chiqqan variantda. Yana plaster deganimiz. Mana joyingiz masalan bo'rtib chiqib turadi, joyini bo'lak etadilar, shuni plaster etib ishlab beradi. Plaster etib ishlab berdik. Hali borgan tarafimiz ham ishladik. Ha, borgandan ham ishladingizlarmi? Avang. Lekin bu zo'r chiqibdi, ha. Brat свет larni ham yaqib qo'ysa, gechda Zo'r. boshqacha bir navbat turadidan. Nima deydi? Deydi, zo'r Shu yerda chiqadi. yurib ham bir odam maza qilib dam olasan, to'g'rimi? Avang. Devorlarni aytib qo'yishlarini qaranglar, ina. Декоративный Avang, listdan. Декоративный listdan. Декоративный listdan. Gap yo'q, ey. Ajoyibdan. Xullas, Bismillah. Bog'yan tarafimiz, yana ko'rishingiz mumkin o'zingiz. Sarig'a qara ustidan lak sepilgan блеск berib turibdi. Shishadan bo'lib chiqadi halli tarafda. Bu ham shularni hali shug'ullanib tasam Молодец, ey, молодец. Yuvib berish kerak bo'pti buni. Endi bu cho'tkalab yuvib bersak, bu chum boqlari ketadi bu. Ine. Shun boqqa, ustiga ketadi. Lan yaldirab turibdi-ku bu. Lak sepilgan bu. Lak sepilgan, keyin kaptaldan bilinadi. Videodan nechik bilinadi, lekin o'rtoqlar, bu yoqdan shunday qarasangizlar bu cho'tki narsa. Yine sizlarga geng planda ko'rsatib o'tamiz. Ban taraflarni ko'rsangiz bo'ladi. Polni ham men ayoldan ishlab berganmiz biz joyni. Shunda bu necha so'mlik edi? Bu 90 ming so'mlik. 90 ming so'm 3D variant. 3D variantda. Bu buni bitishi общий 200 ming so'mdan ishlangan hamma narsasida hech o'zi aralashmaydilar. Bir nima desam bo'ladi. Butun listlarimiz отдельно bo'lganmi? Ayni ishga bunda yana отхоз larimiz listlari отдельно bo'ladi. Ava. Ularimiz где-то aynasi ko'p bo'lsa 2-2,5 million atrofida chiqib boradi bundan tashqari общий bir joyda. Bir joyda. Havan. Ha, ina bulari to'g'rimi? Havan. Shu tunika listlar bo'ladi bunda yana ayni eshigimizda bir eklar tunika list bo'lgan masalan. Lekin men ko'zim shunga tushdi gendan baribir dum zo'r yondoshilgan boshqacha chiqqanda. Har bir mayda detalina bir e'tibor bilan yondoshilgan. Sokolni chashsangiz ham devordan bo'rtib chiqishi kerakda. Havo. Lekin gap yo'q ey. Boshqacha narsa. Xo'p, bu ham shu gap shu, to'g'rimi? Общий hamma joyini aylanib круговой aylangan. Ha, aylanib. Ha, bu deshtavraklarni ham siz o'tib beryapsizmi sizlar shunda aynalarini? Aynalarni shu tunika listlarni o'zimiz qistiramiz shu narsani. Молодец ey, lekin cho'tki Shularimiz chiqibdi. Отдельно chiqadi deyman. Ha, Bir bular aynangiz avang, bir aynangiz где-то 400-500 atrofida aylanadi. Bir ayna. Bir ayna listlari отхоз i. Listlari отхоз i. Ko'pincha угол larimiz emindim bo'ladi. Bunda ko'rsangiz bo'ladi. Bunda ayna yaqin yerine kelib ko'rsangiz ham bo'ladi. Boramiz yana. Угол larimiz yana shuning tunika listda ishlanadi. Joyini boshlanishi, tugashi, угол i. Mix bo'libdi-ku, nishatib mahkamladingizlar buni. Mahkam bo'libdi-ku bu dum. Yo'llari. Молодец. Sekretlari bor-da. Avan. Yana aynamizni bunda ko'rsangiz bo'ladi. Yana отхоз ini ichga oladi. Ko'p odam отхоз so'raydi. Yine yaqindan ko'ringlar. Mana bundan keyin dim ajoyib chiqibdi отхоз i yine. Joydan bir где-то 3 santimetr bo'rtib chiqib turadi plitcha yuzasidan. Yonboshidan olib ko'rsangiz Yine hozir. bo'rtib Ine. chiqib turadi. Yine shunday bo'rtib chiqib turadi. Ikki barmoq, ikki barmoqdan 3 ziyod. Santimetr. 3 3 santimetr. Santimetr. Bu Gap ham yo'q. вид bo'ladi, ham mustahkam bo'ladi. Devor yopishib turganidan bo'rtib chiqib turgani yaxshi bo'ladi. Havo ham ko'rinish berib Ko'rinish turadi. beradi. Ko'ringlar o'zlaringiz yine, lekin LED lampochkalar qo'yilgan, mana vandan, bandan hamma yerda giyishda yoqib qo'yadilar, zo'r ko'rinadi. Ne berib turadi-da? Zo'r ko'rinish berib turadi-da. Xo'p, lekin to'g'risi menga yoqdi. Ishingiz zo'r, gap yo'q. O'zimga yoqdi. Aytib o'tganimizdek, har bir mayda detalini katta e'tibor berilgan o'rtoqlar. Ine devor bilan so'qilni oraliqi list, угол lar ine list, aynalarni ko'rdingizda, eshiklaricha shunday etib отхоз lar, ine bu eshiklarimiz o'ralaricha. Voy voy voy, bu dumyama yana berib tursa kerak bu. Hozir biza yo'lni oryanida joyda edik. Endi shuni manglayi, xudo xohlasa. Ine ko'raverasizlar, bu Eron sementidan chiqqanmi, to'g'rimi? Oq sementdan chiqadi. Oq sementdan. 50 tarafda oq sementdan chiqadi. Oq rang ko'rgansiz. Bu 3D ni muramuri bu o'rtoqlar. Siz Ko'ringlar. Liniyasini ham ko'rasiz, manga shu qatorni uzun. O'qi. Bir xat bir chiziq liniya ketadi. Gap yo'q, ey, gap yo'q. Ustalar. Joyingiz nechali eri yotgan masalan ko'p joylar ko'na joylar joyini ust taraf qochadi. Havo? Ham 50 taraf demendan chiqqan joylarimiz. Havo. Shu narsani biza bir xil liniyaga no'la tuzib beramiz. Gap yo'q, ey. Lekin hammasidan ham meni usta ayna eshiklari dum keyfim ketdi. Ya'ni darvozaniki, bunda aynaniki masalan. Yine ayna eshiklari men dum keyfim ketdi. Ko'rdingizlar, yine muramurni rangi xudo xohlasa usta zakazga chiqaverasizlar. Aytgancha nelaricha o'tib beramiz o'zi biza. Nelaricha olib boramiz. Biza doğrusu Xorazmda ishlamaganimiz qolmadi. Xorazm territoriyasi bo'yicha Qoraqalpog'istondan dum ko'p yerdan ishladik. Havo. Farqi yo'q ag'a. Qoraqalpog'iston, Xorazm ketaveradi. Buxorogacha borib ishlayotgandik. Buxorocha. Avang, Buxorogacha borib ishlayotgandik. Hozir masalandan ertang. Usta dedi, meni shunday bir 40, 50 yoki 100 kvadrat yerim bor. Bo'ldi, kelishdingizlar, qachon boshlaysizlar uni ishini? Masalan, endi hamma narsam nani yaxshi aytdingiz. Hozir ustalar bo'lsam ishlashamiz. Hava? Ustalarimiz ham kerak bo'lib turibdi hozir. Siz aytgan narsa bunga tushdi. Siz заказ bersangiz, sizdan burun 2 заказ bo'lishi mumkin, 3 заказ bo'lishi mumkin. Где-то har qaysisi bir 4-5 kunda bitadi. Ha, har qaysisi. Hava. Endi заказ ko'proq bo'lsa, bir oygacha kutgan odamlar ham bo'ldi. Hafta kutgan odamlar ham bo'lib turibdi. Заказ imizga bog'liqda. Lekin kutsang arziydigan narsa ekan. Kutsang arziydigan narsa ekan. Asa usta, gap so'zingiz bo'lsa aytasiz, astan qaytaveramiz bizlara. Bo'ldi, shu iloji bo'lsa, shu ustalar bo'lsa, kelishib ishlashamiz. Ha, ustalarni ham hamkorlikqa chorlab qolasiz. Hamkorlikqa chaqiramiz. Sog' bo'lasiz unda. Omad ishlari, charchamanglar. Yaxshi. Qadrli yurtdoshlar, ko'rdingizlar ishlarni. Xudo xohlasa telefon nomerlar ekranda. Sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, заказ ni beraverasizlar. Ina ko'rdingizlar, чётко tiyib ishlab beradilar. Bo'lmasa bizlar videolarni yakunlaymiz. Keyingi videolargacha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.